Mono, aka, den joy qilasiz. Chalyapti, opa. Mono, yo'q, mono, yo'q akala. Devoryapti ko'p joyda chasa. Yaxshi akamiz, Bahodir akamiz. Qolaversa shinobatlilar, pulinglar ko'p bo'lavursin. Doim o'ynab kulib yuraveringlar. Dadalarni, ayalarni xorjiga olib yuraveringlar. Yana to'ylar bo'lavursa, to'ylarda ko'rishib yuraveringlar. Bahodir aka, bu yoqni dog' qildingiz. Assalomu alaykum, qadrdon akalar, tanishlar, sadrlar akam, xonadonlarga xush kelibsizlar. Hammanglarni ko'rib turganimdan xursandman. Bu qadrdon akalarni sizlar bilan ko'rishdik. Sizlar har bittasini ismini aytsak tugamaydi. Akalarimizga yaxshi kayfiyat tilagan bo'ldi. Chiroyli kuylarimizdan imkon qadar qo'limizdan kelgancha sizlarga xizmat qilib javob beramiz. Yaxshi o'tiringlar, hammanglarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Rahmat.